Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Мухтарам муслимат уз сайтини мухлислари, азиз динкардошлар. Мана бугун сайтнинг 10 йиллик тўйи муносабати билан хурсандчилик кунида сизлар билан учрашиб турганимдан бағоят мамнунман. Устозимиз Шайх Муҳаммад Содиқ Муҳаммад Юсуф рахматуллоҳ алайҳи ҳазратлари халқимизни диний билимини оширишда Qur'on va sunnatning asl mohiyatini o'rganishda, ilm ma'rifatli bo'lishida qilgan xizmatlarini bugungi kunda naqadar beqiyosligini ta'riflab o'tirishga hojat bo'lmasa kerak. Bu ulkan mehnatlar qatorida u zot ayollar mavzusida ham qilgan islohotlari alohida o'rin tutadi. U zot ayollarni ilm sari yetaklab Ulug' momolarimiz izlaridan borishliklari va ularga mos xos merosxo'r bo'lishliklari va ayni paytda zamon bilan hamnafas holatda islomning go'zalligini, ulug'vorligini namoyon etishlarida juda katta mehnatlar qildilar. Ayollarni isloh qilmay turib, jamiyatni isloh qilib bo'lmasligini va buning uchun faqat ilm olish zarurligini uqtira bildilar. Va bu borada Hazrat muslimalarning barcha tashabbuslarini qo'llab-quvvatladilar, ularga bosh-qosh bo'ldilar. Xususan 10 yil avval yurtimizda birinchi bo'lib o'zbek tilida maxsus ayollar uchun bu saytni ochilishi ulkan bir hodisalardan biri bo'ldi. Va sayt hozirgi kungacha o'z mavqeini saqlab kelyapti. Bugungi kunda saytni Telegramdagi maxsus kanali, Facebookdagi sahifasi bo'lib, muxlislarni ko'nidan allaqachon joy olib bo'ldi. Va hozirda saytga ustozimizni farzandlari, merosxo'rlari, ustoz Odinaxon Muhammad Sodiqni boshchilik qilishlari ham hammamizni quvontiradi. Bir narsani aytib o'tishim kerakki, Hazrat biz muslima ayollarni nafaqat diniy ta'lim olishimizda, balki zamonamizning ayollarga xos sohalarda ham ilgarilardan, ilg'orlardan, birinchilardan bo'lishligimizni xohlardilar. Bir necha bor u zotni go'zal suhbatlardan bahramand bo'lish baxtiga muyassar bo'lib qolganman. Bu go'zal suhbatlar birida U zot nima uchun bizni muslima ayollar bu sohalarda g'arb ayollardan orqada qolishlari kerak. Aksincha har bir muslima ayollar o'ziga kasb qilingan sohada ilgarilardan, birinchilardan bo'lishga harakat qilishlari kerak degandilar. Bu go'zal so'zlar bizga juda katta dalda bo'lgan kelgusidagi ishlarimizda u zotni duolari va bu daldalari tufayli bir qator muvaffaqiyatlarga erishdik desam bo'ladi. Hozirgi kunda jamiyatimizda ayol kishining o'rni, oiladagi vazifasi, barkamol yetuk avlod tarbiyasidagi mas'uliyat qanaqa bo'lishi kerak? Bu dolzarb muammolar bu yechimida Muslimat uz saytini hozirgi kunda o'rni beqiyos. Saytning jonkuyar xodimalari ayollarni diniy, ma'naviy, ma'rifiy bilimlarini oshirishda barcha xizmatlarni qilib kelyaptilar. Xususan ayollar fiqh rukni ostidagi maqolalar Islom tarixidagi mashhur ayollar haqidagi maqolalar, savollarga javoblar, orastalik, pazandalik haqidagi maqolalar bugungi kunda qimmatlidir. Shu munosabat bilan saytni 10 yillik to'yi bilan barchalaringizni fursatdan foydalanib muborakbod etaman. Bu to'y barchamizniki, barcha o'zbek ayol opa-singillarniki. Xodimalarga kuch, quvvat, g'ayrat, shijoat tilayman. Saytning kelgusidagi ishlarini Alloh bardavom qilsin. Charchamanglar. Hali qilinadigan ishlar juda ko'p. Saytimiz asoschisi bo'lgan ustozimizni oxiratlari obod bo'lsin. Mushtipar ayollarga qilgan xizmatlarini ajrini Alloh o'zi ko'paytirib bersin. Sayt muxlislariga esa bu saytdan oladigan ilmlaringni foydali
manfaatli, barakotli, xayrli bo'lishini tilab qolaman. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.